Ha, jonim. Sizni sevaman deyish esimdan chiqib qopti-yu. Keyin nima deydi? Hayajondanmi bilmayman. G'alati gapiryapman. Qilila qilib qilib. O'zi unaqa gapirmayman ko'rishganda. Endi ko'rishganimiz yo'q-da. Bo'lmasam ko'rasiz. Unaqa qilib gapirmayman. Yana bu haligi nima deydi, tutqana fe'li bor ekan deb o'ylamang. Unday emas. Hayajondan bo'lib qoldi-da. Shunaqa. Men sizni sevaman judayam. Bildimi? Keyinda sizga mana подарка oling. Ah! Bo'pti. Ko'rishguncha o'zingiz ehtiyot qiling, xo'pmi?